assalomu alaykum hurmatli talabalar darsliklar bilan ishlash metodikasi fanining to'rtinchi maruza mashg'ulotini boshlaymiz maruza mashg'ulotimizning mavzusi o'rta maxsus kasb ta'limi ona tili turkumiga oid darsliklar bilan ishlash metodikasi ona tili oldingi maruzalarimizda ta'kidlaganimiz kabi o'quvchining talabaning shakllanishida katta ahamiyatga ega bo'lgan asosiy fan hisoblanadi shuning uchun u bilan bog'liq bo'lgan o'quv materiallari o'quv metodik qo'llanmalar barchasi juda judayam tez tez isloh qilinadi tez tez e, boyitib takomillashtirib boriladi albatta o'quv materiallari xususan darsliklar metodik qo'llanmalar ta'limning turli bosqichlarida uning vazifasidan kelib chiqqan holatda turlicha bo'ladi xususan o'rta maxsus kasb hunar ta'limi tizimida ona tili turkumiga kiradigan fanlar deb olaylik albatta akademik litseylarda hozirgi o'zbek adabiy tili fani bir muddat o'tildi u bilan bog'liq bo'lgan darsliklar turkumi mavjud birinchi ikkinchi uchinchi kurslar uchun va kasb hunar kollejlari uchun alohida darsliklar tashkil qilingan edi bu ona tili va adabiyot darsligi kasb hunar kollejlari uchun rafiyev boshchiligida e, tuzilgan jamoa tomonidan tuzilgan yaratilgan o'sha şey, ona tili va adabiyot darsligi ikki qismdan iborat demak kasb hunar kollejlarida o'quvchilarimizga kollej o'quvchilariga ularni kasbga tayyorlash kasbiy malakalarni rivojlantirishga mo'ljallangan dasturlar asosida de, mana shunday bir darslik yaratilgan edi endi akademik litseylar uchun uzoq muddat birinchi ikkinchi uchinchi kurslar uchun alohida uh, nizomiddin mahmudov abduhamid nurmonov tomonidan ularning jamoasi tomonidan chop etilgan hozirgi o'zbek adabiy tili darsligi o'sha ona tili grammatikasini uh, mazmuni hisoblanadi mana shu jarayon ham demak bevosita akademik litseylarda ona tilini boshqa yo'nalishlarga qaraganda chuqurroq o'rgatishni imkonini berdi tahlil jarayonida bu haqida alohida e, ma'lumot bermoqchimiz o'rni bo'lganligi uchun va siz kelajakda ish faoliyatingizni agar akademik litsey bilan bog'laydigan bo'lsangiz u yerda akademik litseylarda hozir o'sha e, maktab ta'limi avval to'qqiz plyus uch ya'ni to'qqizinchi sinfgacha maktab ta'limida va uch yil kasb tizimida o'qitiladigan to'qqiz plyus uch dasturi bo'yicha o'qilardi hozir ta'lim maktablarida demak o'n bir yillik ta'lim tizimi joriy etilgandan keyin bu jarayonda bu o'zgarishlar sodir bo'ldi juda ko'plab yangiliklar qilindi xuddi shunday akademik litseylarda ham o'quv soatlari o'zgardi va yaqin muddatlarda yaqin qisqa fursatlarda demak akademik litsey va umumta'lim maktablarida yuqori sinflarda o'qitiladigan dasturning mazmuni muvofiqlashtirildi hatto o'sha maktablar uchun nashr ettirilgan o'ninchi o'n birinchi sinf ona tili darsliklari akademik litseylarda ham o'qitilmoqda albatta maktabdagi o'sha o'ninchi o'n birinchi sinflar uchun ajratilgan o'quv soatlari akademik litseynikidan biroz kam bo'lishi mumkin akademik litseyrda ona tili va adabiyotni o'qitishga biroz ko'proq soatlar ajratiladi buning uchun o'qituvchilar tomonidan ortiqcha soatlarga qo'shimcha metodik qo'llanmalar metodik tavsiyalar o'quv topshiriqlari ishlab chiqiladi testlar ishlab chiqiladi va o'quvchilarimizni o'quvchilarimizniise o'quvchilarini keyingi faoliyatlarga tayyorlash keyingi ta'lim jarayonlariga tayyorlash ol ishlari olib boriladi darsliklar mazmuni haqida gapirganda mana shu o'rinda umumiy o'rta ta'lim maktablari darsliklarida de beshinchi sinfdan boshlab o'n birinchi sinfgacha bir tizim mavjud demak hozir aynan shu tizim to'la o'z iziga tushgan deb hisoblash mumkin chunki agar biz tilni fonetikadan boshlaydi ya'ni tovushdan boshlanadi deb hisoblaydigan bo'lsak demak fonetikadan beshinchi sinfdan boshlanib o'n birinchi sinfda uslubiyat bilan yakunlanadi mana shu tizim demak tilda mavjud bo'lgan barcha elementlarni zaruriy nazariy ma'lumotlarni e, va o'sha nazariy ma'lumotlarni o'rgangandan keyin o'quvchilarda shakllanigan ko'nikmalarni hosil qiluvchi o'shani rivojlantiruvchi o'quv topshiriqlar tizimi birgalikda joriy etib ishlab chiqib takomillashtirib endi bu jarayon akademik litseylarga o'tganda o'rta maxsus kasb hunar ta'limini bu jarayonda akademik litseylarda yana shu ayrim o'rinlarda maktabda o'qitilgan ko'p ma'lumotlarni akademik litsey darsliklarida takrorlangan o'rinlarni ham ko'rib qolishimiz mumkin bunda bu jarayon bartaraf etilyapti bu bo'yicha mavjud bo'lgan ayrim muammolar yechimini topyapti bungacha bo'lgan jarayonda demak takomillashish jarayoni sizga dars o'tish jarayoningizgacha yetib kelguniga qadar ham o'qituvchi demak o'zi sharoitdan kelib chiqib ta'limning oldiga qo'yilgan yan masalan o'rta maxsus kasb hunar ta'limiga qo'yilgan talab va maqsad bilan umumiy o'rta ta'limniki bir biridan jiddiy farq qiladi demak akademik litsey yok kasb hunr kollejida ih faoliyat ko'rsatadigan bo'lsangiz u yerda sizni oldingizga o'quvchi tayyorlashga yoki talabani tayyorlashga bo'lajak bitiruvchini tayyorlashga qo'yilgan umumiy talabdan kelib chiqib siz o'shanga yondashishingiz kerak bo'ladi agar siz o'zinizni oldingizga qo'yiladigan talabga mahsulotga qo'yilgan talabga nisbatan yondashsangiz <laughs> demak darslikni mazmuni shunga qarab yonadi siz shu nuqtai nazardan undan foydalanishingiz mumkin bo'ladi afsuski akademik litseylarda u qaysi yo'nalishda bo'lishidan qat'iy nazar tabiiy yo'nalish bo'ladimi aniq bo'ladimi gumanitar <laughs> yo'nalish bo'ladimi barchasida bir xil akademik grammatika o'qitilish jarayonlari jarayonlaribir bir muddat e, ildam bo'lib ketdi mana shu e, grammatika bozlikka e'tibor berish mana shu grammatikani ketidan quvish e, agar ta'biri joiz bo'lsa e, juda ko'plab e, muammolarni keltirib chiqarmoqda sababi akademik litseyni bitiradigan o'quvchilarimiz e, test yecha olsa ham kirish imtihonlarini muvaffaqiyatli topshira olgan taqdirda ham oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kirgandan keyin yoki uni bitirib mehnat faoliyatiga borganda ham og'zaki va yozma nutqdan nutqni o'zini fikrini teran ravon ifodali bayon etib berish malakasi yetishmasdan ular qiynalgan o'rinlar juda ko'p uchraydi shuning uchun mana shu jarayonda demak bo'lajak o'qituvchilarimizdan hozir mavjud darsliklardan foydalanishda ham juda tadbirkorlik ehtiyotkorlik va ijodkorlik talab qilinadi bu bir muddat hozir takomillashish jarayonlari ketyapti oliy ta'lim tizimida ham umumiy o'rta ta'lim tizimida ham kasb hunar ta'limi tizimida ham mana shu o'quv metodik adabiyotlarni bir xillashtirish ularni rivojlantirish bo'yicha juda ko'plab e takomillashtirish rivojlantirish yangilanish ishlari ketyapti bu mana shu jarayonda ham demak bo'lajak o'qituvchilarimiz bo'lajak mutaxassislarimiz vaziyatni qo'lga olib jarayondan unumli e, foydalanishi jarayonni to'g'ri boshqarishi vaziyatdan unumli foydalanishga harakat qilishlari kerak bo'ladi demak e, siz kasb kollejiga o'qishga kird ishga kirdingiz mehnat faoliyatingizni boshladingiz mana shu kasb hunar kollejlarida e, sizning oldingizga qo'yilgan masala maqsad kollej bitiruvchisini kasbga tayyorlash'ldi akademik litseydagi mazmun va maqsaddan farqli ravishda i̇şte, demak siz kasb hunar kollejlarida o'quvchilarni talabalarni muayyan kasbga yo'naltirasiz mana shu jarayonda ham ona tili darslari ona tili darsliklari ona tilidan o'quv materiallar o'quvchini u tanlayotgan kasbga yo'naltirish kerak o'sha kasbni mukammal egallashga yordam berish kerak siz ona tili darsliklarida mavjud bo'lgan yoki o'sha hozirgi o'zbek adabiy tili darsliklarida mavjud bo'lgan o'quv materialni o'quvchining kelajakdagi ko'nikmalariga safarbar qilishingiz bo'ladi yani endi akademik litseylarda juda ko'plab nazariy ma'lumotlarning kiritilganligi o'quvchilarda litsey o'quvchilarida nutqiy ko'nikmalarni shakllantirishga imkon bermaydi o'quvchilarimiz ko'proq grammatik qoidalarni yodlash bilan ovora bo'lib qoladi mana shu jarayonni ham to'g'ri tashkil qilish darslikdagi berilgan materiallarda nutqiy ko'nikmalarni rivojlantirishga yo'naltirish albatta yana o'qituvchini qo'lida bo'ladi o'qituvchilar darslikda mana shu o'rinda ham juda ustalik bilan foydalanishi kerak bo'ladi chunki agar o'qituvchi o'z o'quvchisida nutqiy ko'nikmani shakllantirishga xohishi istagi yoki maqsadi bo'lsa albatta darslikda bunga imkoniyat mavjud bo'ladi agar darslikda imkoniyat o'qituvchi istagan darajada bo'lmasa o'qituvchidan muayyan ijodkorlik talab qilinadi ya'ni darslikka moslashish darslikni rivojlantirish başl masalan umumiy o'rta ta'lim tizimida ham akademik litseyda ham oliy ta'limda ham dasturlar tuzilgan paytda o'sha dasturlarning mazmunini yoki darsliklarda berilgan o'quv materiallarning mazmunini o'ttiz foizgacha o'qituvchi o'zgartirib o'zini malakasiga o'zini imkoniyatiga o'zini ko'nikmasiga moslashtirib olishi mumkin shuning uchun ham sizga reja berilganda akademik litseylarda demak darslik bilan ishlamoqchisiz yoki kasb hunar kollejlarda darslik bilan ishlamoqchisiz mana shu jarayonda siz o'sha o'zingizga qulay bir imkoniyatlarni tanlab olishga sharoit bo'ladi darslikni demak mana shu sizga berilayotgan <laughs> yigirma foiz imkoniyat deylik o'ttiz foiz yigirma foiz o'sha ijodiy yondashish mumkin bo'lgan imkoniyatni demak nutqiy ko'nikmalarni rivojlantirishga safarbar qilsangiz bo'ladi mana shu nuqtalarga albatta e'tibor berish kerak aslini olganda akademik litseylarda ham hozir o'ninchi o'n birinchi sinf darsliklari amaliyotda qo'llanilyapti bu bo'yicha muammolar o'z o'zidan bartaraf bo'lib boraveradi chunki ma'lum muddat to'rt besh yil oldin o'sha hozirgi o'zbek adabiy tili darsligi amalda bo'lgan paytda akademik litseyning dasturi bilan umumta'lim maktablar fan dasturlari ona til dasturlari ancha farq qilib qolgan edi ya'ni umumiy umumta'lim maktab darsliklarida ham grammatika me'yordan ortib ketdi akademik litsey darsliklari oliy ta'lim tizimida filologiya yo'nalishlarida o'rganilishi kerak bo'lgan nazariy ma'lumotlar bilan boyib ketdi mana shu jarayonda juda ko'plab murakkabliklar mavjud bo'lgandi bol hozir sizga ma'lum ma'lumot berishimiz kerak endi bu jarayonlar bu murakkab грамматизм bunday ortiqcha nazariy ma'lumotlar sekin asta qisqartirilyapti siz faoliyatga kirish kuningizga qadar juda ko'p darsliklarning mazmuni yangilanib sizga ko'plab imkoniyatlar yaratib beriladi o'shanday paytda ham agar shunday jarayon hali yetib bormagan bo'lgan taqdirda ham siz o'quvchilar bilan ishlash jarayoniga kirishdingizmi o'quvchilar bilan ishlash jarayoningizda siz avvalo darslik turibdi talaba turibdi yoki o'quvchi turibdi ular bilan ishlash jarayoningizda mavzu belgilangan dasturda aniq mana shu dasturni qanday bajarish kerak degan savol tug'ilsa albatta siz darslik u siz aytgan mazmunga biroz uzoqlashishi mumkin lekin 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 dastur agar e, siz aytgan darajada o'sha maqsadga olib bormaydigan ya'ni e, kasblarga yo'naltirilishda işte, biroz qiyinchiliklar paydo bo'ladigan bo'lsa siz tomoningizdan tuzatilishi mumkin ba aytganimizdek e, o'ttiz foizgacha o'zgartirish yoki ijodiy yondashish imkoniyati paydo bo'ladi bundan unum foydalanish kerak endi kasblar kollejlarimizda ona tili va adabiyot fanlari demak bitta darslik tarkibida beriladi albatta ikki semestr davomida o'tiladi bu fan u yerda adabiyot faniga nisbatan ona tiliga ko'proq vaqt soat ajratilgan o'sha soatlar hajmida ko'plab akademik litsey o'quvchilariga qaraganda kasb hunar kollejlarining uchun yaratilgan darsliklarda de o'quvchilarning og'zaki va yozma nutq ko'nikmalarigani rivojlantirishga qaratilgan o'quv materiallari ko'pligi ko'pchilikni tashkil qiladi e, akademik litsey darsliklarida de asosiy qamrov asosiy qism bu nazariya bo'lsa kasb hunar kollejlarida unday grammatik nazariyalar unda grammatik ma'lumotlar cheklangan bu o'sha o'z o'zidan ko'rinib turibdiki o'quvchini kasbga yo'naltirishga qaratilgan agar o'quvchi muayyan kasbni egallamoqchi bo'lsa unga quruq grammatik ma'lumotlardan ko'ra unga nutqiy ko'nikmalar kerak bo'ladi u to'g'ri yoza olish kerak bo'ladi to'g'ri talaffuz qila olish ko'nikmalariga ega bo'lishi kerak bo'ladi mana shu mazmun demak kasbmar kollejlarida juda yam yaxshi yo'lga qo'yilgan har holda tavsiya qilarmiz tavsiya qilish mumkinki umumiy o'rta ta'lim maktablarining o'ninchi o'n birinchi sinflari uchun ishlab chiqilgan ona til yangi ona til darsliklarida shunday o'quv materiallari bor <laughs> undan bemalol akademik litsey va kasb hunar kollejlarida foydalanish mumkin hatto kasb hunar kollejlarida o'quvchilarning og'zaki va yozma nutqlarini faol rivojlantirish uchun o'sha o'ninchi sinflarda berilgan o'quv topshiriqlariga o'xshagan gapirishga fikrni bayon qilishga yozma savodxonlikni rivojlantirishga ishlas foydalaniladigan juda ko'plab o'quv materiallarini namuna sifatida olib ijodiy yondashgan holatda ulardan foydalansa o'sha kasb kollejni bitiradigan o'quvchilarning ham nutqiy yoki og'zaki yozma nutqlari rivojlanib ketadi bunda ham demak bo'lajak o'qituvchilarimizning hozir amaliyotda faoliyat ko'rsatadigan barcha o'qituvchilarimizning ijodkorligi talabchanligi tadbirkorligi muhim rol o'ynaydi endi ta'limning maqsadi uzluksiz ta'lim jarayoni bo'lsa ham ta'limning maqsadi shunday bir e, umumiy maqsadlar bo'ladi endi yani, ta'limga qo'yilgan umumiy maqsad mavjud bo'lsa qolgan bosqichlar o'sha umumiy maqsadga hammasi xizmat qiladi har holda yuqorida bir ta'kidlangani kabi ona tili ta'limida umumiy o'rta ta'lim tizimi tayanch e, vazifasini bajaradi sababi umumiy o'rta ta'lim tizimida darsliklarda juda ko'p o'rin va ko'p soat ko'p mazmun ajratganligining boisi ham u yerda kelajakda qaysi kasbning egasi bo'lishidan qat'iy nazar o'quvchi har bir o'quvchi ona tilidan kerakli bilim va malakalarni oladi keyingi bosqichlarda agar akademik litseyga yo'naladigan bo'lsak akademik litseydagi e, u yerdagi tanlash imkoniyati e, bu ona tilidan keyin yana bilimlarni davom ettirishni imkoniyatlarini biroz cheklaydi masalan tabiiy yo'nalishni tanlagan o'quvchi uchun ona tilidan kam soatlar o'tiladi ijtimoiy i̇şte, gumanitarda yana sal ko'proq o'tilishi mumkin bu yerda tenglik bo'lmaydi shuning uchun ham umumiy o'rta ta'lim tizimi hamma uchun barobar xizmat qiladi darsliklarda xuddi shunga imkoniyat bor akademik litseyga o'tganda akademik litseyda qisman oliy ta'lim kasbmur ta'limiga qaraganda biroz imkoniyatlar paydo bo'ladi lekin kasb kollejlarida endi uh, imkoniyatlar cheklangan bo'ladi juda qisqa muddat ona tildan uh, darslik bilan ishlash imkoniyati bor birinchi kursning o'zida keyingi kurslarda umuman bu fan haqida gap bo'lmaydi bunga qaytilmaydi faqat birinchi kurs hajmida o'quvchilar bilan ishlanadi mana shu imkoniyatlarni albatta inobatga olish kerak har bir kishi va u darsliklar mazmuni bilan to'la tanishib chiqish kerak kasb hunr kollejlarini o'sha yagona darsligi rafiyev boshchiligida tuzilgan o'sha ona tili va adabiyot darsligi qayta qayta takomillashtirib turli yillarda chop etilgan va u o'zini mazmunini ma'lum ma'noda oqlaydi u yerdagi materiallardan o'quv materiallaridan samarali foydalanish mumkin har holda nutqiy ko'nikmalarni rivojlantirishga xizmat qiladi faqat u yerda ham yana bir ma'lum muammo bor bu o'quv topshiriqlarida o'quv topshiriqlarida o'sha o'rinlarda ham o'quvchida nutqiy ko'nikmani rivojlantiradigan mashq namunalari haqiqiy mashqlar mavjud emas keyingi takomillashtirishlarda albatta bu inobatga olinishi mumkin lekin ungacha ham bo'lajak o'qituvchilarimiz ya'ni o'qituvchilarimiz o'zlari demak mashqlar namunalarini tuzib o'quvchilarning talaffuzi ustida imlosi ustida ishlashga sharoit yaratib berish kerak bo'ladi darslikning kamchiliklari mukammal har qanday narsada albatta uh, kamchilik ham bo'lishi mumkin buni albatta to'g'ri qabul qilish kerak bo'ladi darsliklar to'g'ri yildan yilga takomillashib uh, go'zallashib chiroyli bo'lib rang barang bo'lib mazmunan shaklan hajman boyib boryapti ammo uh, baribir ham o'sha darslikni foydalanuvchi mutaxassisning o'sha darslikka munosabati o'zgarishi kerak darslikni u oddiy buyum sifatida emas oddiy predmet sifatida qarash kerak emas darslikka o'sha bo'lajak mutaxassis kalit vazifasida sifatida qarash kerak bir eshikni kelajak eshiklarini ochadigan bir noyob kalit sifatida qarasa agar u darslik o'quvchiga ham o'qituvchiga ham juda katta foyda keltiradi e'tibor uchun